Kimga shunaqa eshik, deraza, fortichka, mana fortichkalar. Assalomu alaykum Akfa Eshikrom obunachilari, hurmatli gruppadoshlar. Mana navbatdagi eshik derazalarimiz bitdi. O'rnatgan ketyapmiz. Kimga shunaqa eshik, deraza, fortichka, mana fortichkalarimiz. Eshiklarimiz. Bunday ayvonni oldini bekitish kerak bo'lsa, ravon qilib bemalol murojaat qila olasizlar. Nomerimiz 77 727 00 94. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.